komanda bekuvi 19-uncu turda 4-5-ga oxirgi daqiqalarda gol o'tkazib, Interga mag'lubiyat ko'rsatdi. O'yin taassurotlaridan bo'lsangiz. O'yin taassurotlari bugungi o'yinda birinchidan zaxiramizda ham o'yinchi yo'q edi. Zaxirasi zaminsiz o'ynadik. Bolalar juda ham chiroyli o'ynadi, juda ham o'zini berilgan ish qildi. Endi omad degan narsa ham bor. Birinchi taymda ham o'yin birinchi taym tugashiga ozgina qolganini bitta o'tkazib qo'ydik. Ikkinchi taymda ham xuddi shunaqa bo'ldi. Mag'lubiyatga loyiq emas deb o'ylaymiz. Hech bo'lmaganda durangga loyiq o'yin qildik, hech bo'lmaganda. Hammaga rahmat, sapernikler ham chiroyli o'ynashdi, chiroyli o'yin bo'ldi. Organizatorlarga ham hammaga rahmat, kattakon omadinglarni bersin hammanglar. Rahmat sizlarga.